Assalomu alaykum, hurmatli hamshaharlar. Sizlarga shoshqich murojaat qilishimdan maqsad, mana bir kundan beri haqiqatan anomal sovuq kutilayotganligi, kuzatilayotganligi bir qator mahallalarimizda gaz bosimi pasayishiga olib kelib, bugungi kunda fuqarolarimizning ko'plab murojaatlariga olib kelmoqda. Albatta, biz bu arada hamma tegishli choralar ko'ryapmiz, shtablarimiz faoliyat ko'rsatyapti, muammo kelib chiqqan joyga shaxsan o'zim borib xalq bilan muloqot qilib, og'irni yig'ishga hamma kuchimizni safarbar qilyapmiz. Mana kuni kecha o'tgan tungi sovuqlar jarayonida xabarlarimiz bor, o'zimning shaxsiy uyali telefonimni sizlarga ochiq e'lon qilganimdan keyin yana ham murojaatlar ko'payib, ayniqsa murojaatlar ichida Qo'rg'on, Yangilik, Yangiobod mahallalari fuqarolaridan kechki payt sovib ketayotganligi, uylarining gaz bosimi pasayib ketgani tufayli yosh bolalari qiynalayotgani to'g'risida murojaatlar kelib tushdi. Shundan kelib chiqib, yana ham bu masalani yechimiga jiddiyroq kirishib, bugungi kunda mana hozir biz intervyu berayotgan joyim Olmaliq Politexnik institutining Ohangaron shahri filialining yotoqxonasida mana yangi rekonstruksiyadan chiqarilgan yotoqxonamiz 20-25 gradus issiq, 200 o'rinli mana yangi divanlari bilan jihozlab qo'yilgan. Agar mabodo kimda haqiqatdan ham yosh bolalari qiynalgan onalar bo'lsa, oila bo'lsa, turmush o'rtoqlarimdan kelib vaqtincha 2-3 kunga kunlar isib ketguncha mana shu joylarda istiqomat qilishlarini taklif va tavsiya etamiz. Bundan tashqari, xuddi mana shunday issiq yotoqxonalarimiz o'zimizning Ohangaron kasblar maktabi, o'zimiz tilda aytgan ko'k kollejda hamda shahrimizga kirib kelish qismidagi Prezident maktablar agentligi yotoqxonasida ham yangi 150 o'rinli yotoqxona hamma jihozlarni jihozlab qo'yilgan. Agar kimda mana shunday yotoqxonalar kelib joylash istagi bo'ladigan bo'lsa, biz albatta bu yerga Milliy gvardiya ichki ishlar xodimlarini qo'yib, xavfsizligini ta'minlagan holda 3 mahalla qotda ham tashkillashtirib, hamma sharoitlar sizlarga yaratib berish uchun harakatlarni amalga oshiramiz. Agar mana shu taklifga rozi bo'ladiganlar bo'ladigan bo'lsa, yana bir bor takror aytaman, telefonimni yozib olishingiz mumkin 93-160-0076. Agar menga murojaat qilmoqchi bo'lmasalaringiz yoki qilib tusholmasalaringiz, mahalla raisiga murojaat qilib, zudlik bilan menga aloqaga chiqib, biz ro'yxat shakllantirib, mana shu shinam zamonaviy yotoqxonalarimizga sizlarni vaqtincha olib kelib joylashtirib, 3 mahal issiq ovqatdan ta'minlashni kafolatini beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana shu yotoqxonamizda hamma yangi qilingan oshxona, yangi hojatxonalar hamma shart-sharoitda yaratilgan. Shuning uchun bu masalada ham o'ylanmasdan hurmatli hamshaharlar murojaat qilib kelib, mana shu yerga joylashishingiz mumkin. Biz sizlar uchun hamma shart-sharoitni yaratib berishga bor kuchimizni sarflab qilamiz. Rahmat.